Assalomu alaykum, avto shaharliklar, texnika ishqibozlari, o'rtoqlar, o'sha evakuatorning mashinasini qidirayotganlar bormi? Unda bu videoni ko'rasizlar. Gazel evakuator qidirganlar bo'lsa, ovorlilar, mana xudo xolisa baqvatdan qilib, aka o'zim menaman deb tayyorlaganman deb ma'lumot beryaptilar. Boshlayveramiz, bir qiziqinglar, mana nima dedi? Kompot qilasizlar dedi. Keyin oldinda o'zlari ham obzor qilgan chiroyli videolari bor, o'zlari chiroyli qilib tanishtirganlar. Hozir ma'lumot tezkor yetkazib olay sizlarga. Gazel evakuator o'sha gazelni passajerdan chiroyli qilib tayyorlangan ekan. Qayta jihozga bo'lgan ekan. 2013-yil ekonom varianti bu deb ma'lumot beryaptilar. Motorini so'rasam, motori Merstki, Mers 104 motor ekan va korobka ham Mers 646 korobka deydilar ekan Merstki. O'sha Vitoniki ekan. Tushunadi aka, shunaqa sezdidilar. 6 skorostli ramasini aka 52 rama qilganman buni, terganman dedilar. Qayta jihozga dokumenti bo'lgan ekan. Va 6 o'rindiqqa texpasportda ruxsati bor aka, 6 passajir o'tirgani deb ma'lumot beryaptilar. Lebyotkasi bor-ku, o'sha mashinadan tortadigan lebyotkasi apparati yangi qo'yildi deb ma'lumot beryaptilar. Balonlari orqasi 4 yangi balonlarga orqasi, oldi 70% durelik aka dedilar. Mashina polni shunka bo'lgan. O'zim uchun tayyorlaganman aka, endi pul kerak, sotishim kerak deb ma'lumot berdilar. Endi ko'rib turibsizlar, videoda ham mana aytib ketadilar holatlarini. Orqa sidenasi divan qilib moslangan. Bemalol 180 bo'yli odam, bemalol masal qilib damlab uxlab ham ketaveradi deb aytyaptilar. Xo'p, endi yonilg'isi kelsak, metana 2 100-talik temir gaz balon va benzinga ham yuradi deb aytyaptilar. Dokumentida muammo yo'q, o'zimni nomimda. Xullas, puliga kelsak, puli nechi pul aka dedim. Desam, aka, xoh ishoning, xoh ishonmang, endi aytyaptilar, endi menga shu mashina 17 mingga tushgan aka. Menga hozir pul kerakligi uchun naqdga oxirgi taqalgan narxi aka 13 ming bersin, ana bunib ketsin. Pul kerak, shunga sotilyapti deb ma'lumot berdilar. Manzil Farg'ona viloyati Bo'yda tumanida turibdi. Orqasiga farkoplari ham bor. Xullas, nima deydi? Bir qilib aytsak, mashina Tiha deb ma'lumot beryaptilar. Video past telefon raqamlar, bemalol telefon qilinglar. O'rtoqlar hozir mana videoda ham o'zlari bir boshdan chiroyli qilib tanishtirganlar. O'rtoqlar avvalilar sotilib ketmasa, qidirganlar bo'lsa, Isuzuga o'xshatib chiroyli qilib qilingan ekan orqasi evakuator ham, mana ko'ringlar. Agar sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepada raqam murojaat qilinglar. Ancha odam sotdi, bozorga borib, zibor to'laverdi, o'tir qilgan uyingizda ancha odam xudoga shukr sotib sotyapti. Rahmat deyshat o'rtoqlar, shuning uchun buyurtma beringlar. Telegram, WhatsApp bor tepada raqamlarga, YouTube ga chiqarib beramiz texnikangizni. Xizmatimizdan foydalaninglar. Shu sotilib ketmasdan avvalilar qidirganlar jo'natib qo'yasizlar. Men ko'rishguncha mana videoni davomini ko'ringlar. Mana zo'r qilib chiroyli qilib o'zaro ma'lumotni yana berganlar. Ko'rishguncha. 2013-yil dubl kabina evakuator. Benzin bak 60 litr. 60 litr 100 litr gaz balonidan 2 ta. Balonlar yangi. 1.5 oy, 2 oy bo'ldi qo'yilganiga. Gaz yo'q, uncha yurilgan yo'q, benzinda yurib turibdi mashina, bu yoqqa bu yoqqa uncha o'zim ishlarim bilan. Orqa farkopi mana. Traplarim. Trapam taqirtib qo'shaqirish qo'rqmaydi mana. Qotirib qo'yiladi. Mana bu yoqqa balonlar yangi. 2 oy bo'ldi balon qo'yilganiga. Lebyotka ham yangi. 3 marta mashina ortildi xolos. Ya 4 marta ekan. Mana. Ham 100 tali. Oldini ko'rsatgina. Mana. Salonni ham ko'rsataman mana. Salon. Elektronli oynalar. Ko'rsak, 6 tali. Korobka 6 tali-ku. Mana orqa tapcham. 180 odam bemalol qiynalmay yotib damda olishi mumkin bemalol. Nima edi? Urushni o'ylamishlikdi. Tepamiz mana lyuk.
Milyonum bugün bana. Pol ne şunki maşina. Az daha bakalı ben kurstam az. Motoru bana. Brüzdör. Dördüncü pekeline bana. Üçtası bir oda. Üçtası bana bu içkarda durdu. Pekeline gazlarımız. Bir tane redüktör bana. İki de koyulun altı porşinge. İki de koysanız yaxşı boladı. Zor tortadı içkendiğe bana iki de koyu vardı bana. Akümülatör bana yenge bu yam. Brüzdör uzunu kompüteri. Bu gazlı kompüteri bana. Maşina antifriz de. Ağız davet kıvam kursu ağız bana. Maşina bana zavet kursurken halatı bana. Suğumuz. Sağ şu makina. Narxi 13 ming dollar degani mana. O'zimga 17 mingga tushgan makina. 17 ming zo'r rasud qilganman mashinaga. Bunday shumka mashina. A pedal ham elektronli. Yo'q, hozir kesib tashlaganman bu yog'i. Oyog'iga xalaqit qiladi deb kesib tashlaganman.